браt assalomu alaykum bir minutga mumkinmi mü? ha ha sizni sizni iltimos mayli she'rim siz safsata lek bir holat qalbimni tildi qarang qanday go'zal falsafa cho'chqa go'shti yemasang bo'ldi qizlar bilan qiluv aysh ishrat pulni shunday ishlarga ishlat lek unutma sen buni faqat cho'chqa go'shtni yemasang bo'ldi do'stlar bilan maishat qil har kech tiling yana bo'lsin bir qarich ey kunda aroq pivolarni ich cho'chqa go'shti yemasang bo'ldi yana biroz qattiqlab betni yana qachon ko'rasan chetni bo'rrillatib chak sigaretni cho'chqa go'shti yemasang bo'ldi Biroq bilmas gazni bosaver gunohlarni yor yor yoraver tungi klubga ham boraver cho'chqa go'shti yemasang bo'ldi o'zbeklarni shilsang shirsang u. aldab pulni qilsang qilginu ey bir biringni go'shting yeginu cho'chqa go'shti yemasang bo'ldi tushunmadim Brat, tarki odat amri maholmi cho'chqa harom bular halolmi tur yoqalar ham savolmi cho'chqa go'shti yemasang bo'ldi so'ngida bir narsani aytib qo'ymoqchiman cho'chqa go'shtidan qanday jirkansangiz aynan mana shu sanab o'tgan ishlarimizdan ham aslida shunday jirkanmog'imiz kerak salomat bo'lasiz